Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Neşhedü en la ilaha illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Saharlik kılıp Bomdat namazlarımızı okup aldık. Köpçilik doğru düşünemiz. Ramazan ayı demiz. Dam oluşka yatadı, uhleydi. Lekin bizim sohbetlerimiz kayıt kılıngan halde öz sahifemizde kol geldiği için bu sohbetin devam ettirip koyulaydı dedik. Hozirgi mavzu Telegram kanalimizga kelayotgan savollarga to'xtalib o'tmoqchimiz. Telegram kanalimizda savollar ko'payib ketdi. Bugun bir oz shu savollarga to'xtalib o'tsak, imkon qadar vaqtimizga qarab, o'zimizni holatimizga qarab inshaalloh to'xtalamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Xo'p, bir ayol kishi savol berayotgan ekanlar, nomlari yo'q. Dollar şeklinde kelyapti, lekin savol muhimroq bo'lganligi uchun javob bermoqchiman. Yozyaptilar. Kecha xo'jayinlar arzimagan sabab tufayli onalarining gaplari sabab urushib qoldik. Men hech nima deb gapirmadim. Jahllari chiqqan paytda yana shunaqa jahlimni chiqassang, roza kunida Alloh guvoh 3 taloqingni olasan, dedilar. Shunga endi menga taloq tushgan bo'ladimi, yo'qmi, shuni bilmoqchiman debdilar. Iltimos shu savolimga aniq javob olishimga yordam bersangiz oldindan rahmat debdilar. Bu savol egasi balki bizning sahifamizga kirib ko'ra oladilarmi, yo'qmi, inshaalloh hammamizga ham ilm bo'lib qolsin javob beramiz. Taloq masalalari odatda jonli majlisda hal qilish kerak o'zi. Taloq tushdi, tushmagan masalasini ikkinchi tomondan ham so'rash kerak. Ko'pincha ayollar so'rasa, erkak boshqacha mavzuni aytgan bo'lib chiqadi. Erkak so'ragan bo'ladi-da, ayolda boshqacha mavzu bo'lib chiqadi. Shuning uchun bunga o'xshagan mavzularda jonli majlis kerak. Er ham, ayol ham o'tirish kerak. Endi bu fiqhiy masala ma'nosida, agar er xotiniga meni jahlimni chiqarsang, taloqingni olasan desa, bu qasam ma'nosiga o'xshaydi. Qachon taloqni bersa, keyin taloq tushadi. Olasan deb kelasi zamonda gapiryapti. Muzoriy fe'li bilan gapiryapti, ya'ni o'tgan zamon emas. Olasan deyapti. Demak, qachon olsa taloq tushadi. Jahlini chiqarmaslik kerak shuning uchun. Erni jahlini chiqarmaslik kerak. Er ham jahli chiqqanda darrov taloqqa yopishmaslik kerak. O'zaro oilani mustahkamligiga harakat qilish kerak. Singlimizmi, opamizmi bu savolni bergan profil egasi shuni yaxshi bilsinlar, oilani mustahkamligi muhim, birlamchi bo'lish kerak. To'g'ri, eringizni jahli chiqsa, indamasligingiz to'ppa to'g'ri, yaxshi holat. Erni jahlini chiqarmaslik kerak. Qaynota, qaynonalari, aka-ukalari unga tegishli bo'lgan narsalarni hurmat qilish kerak. İnşallah Rabbil Alamin oila mustahkamligi shuning ustiga quriladi. Savollarga javob inshaalloh bilganimcha beramiz. Bizni jonli efirda, jonli muloqotdagi birodarlarimizning savollari tushkunga qadar bu Telegramdagi savollarga to'xtalyapmiz. Xo'p, Ilhom Hasanov degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum domla. Alloh ilmingizni bundan da ziyoda qilsin. Qilayotgan xizmatingizdan o'zi rozi bo'lsin. Savolim, hozirgi kunda aptekada sotiladigan ko'p dorilar, asosan shifobaxsh o'tlardan tayyorlangan dorilar nastoyka shaklida bo'lib, tarkibida qanchayamdir miqdor spirt bor. U dorilar asosan tomchilab suvga eritilib ichiladi. Shu dorilar ichishga hukmi qanday debdilar? Hop. Joizmas ichishlikka spirt
aynan spirtni o'zini suvga tomizib, o'sha nastoyka spirtda tayyorlangan spirti bor tarkibida aynan spirti bor nastoykalarni suvga aralashtirib tomchilab ichish joiz emas, chunki ular suvga qo'shilganda yoki o'zini ichilganda insonni mast qiladi. Spirt odamni badaniga surtish, ukol qilishdan oldin ishlatish yoki ba'zi yaralarga dezinfeksiya uchun ishlatish u joiz. Uni spirtni o'zi najosat hisoblanmaydi. Lekin ichish joiz emas. Masalan, chin deylik, tuproq pok deymiz, uni yeyish nojoiz. Insonga zarar beradigan o'rni nojoiz. Masalan, chin zahar pok deymiz, cho'ntakda turaveradi, lekin ichish nojoiz, pok ichishga to'g'ri emas. Xuddi shu singari spirtni o'zi pok, tahorat uchun, namoz uchun ta'sir qilmasa-da, lekin uni ichish joiz emas. Joiz bo'lmaydi. Spirt bo'lsa, joiz bo'lmaydi. Fazliddin degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Ramazon ayyomi muborak bo'lsin. Bir savolim bor edi. Miskin bilan faqirning nima farqi bor debdilar? Miskin bilan faqirning ma'nosida lug'atida ulamolar ixtilof qilishgan. O'zi aslida bular sinonim so'zlar. Arablarda murodif deydi. Bir-biriga mingashgan so'zlar, bir-birini ma'nosiga o'taveradi. Unisi bunga, bunisi unga ma'no jihatidan yarayveradi. Lekin lug'atda shunday qoida bor. Murodif so'zlar, ya'ni sinonim so'zlar alohida-alohida ishlatilganda, alohida jumlalarda ishlatilganda bir-birining ma'nosiga ifodasi o'taveradi. Misol uchun deylik, ey miskin desam, ey faqir deganim bilan bir xil ma'noni ifoda qilaveradi. Men shuni qasd qilishim mumkin. Yoki siz shuni bir odamga ey faqir desangiz, unga nisbatan o'sha faqirni, miskinni iroda qilgan bo'laverasiz. Lekin shu ikkala kalima o'zi sinonim, lekin bitta jumlada kelsa, ana unda o'sha sinonim so'zlarning mug'oyarasi, ma'noning turliligi zarurat tug'iladi, ya'ni turli ma'no berish kerak bo'ladi. Buni masalan Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo zakot oyatida ikkala kalimani yonma-yon zikr qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin degan. Keyin davomini keltirgan al-aya. Albatta sadaqatlar, ya'ni zakotlar fuqarolar uchun va masokinlar uchun, miskinlar uchun degan. Shu joyda miskin bilan fuqaro yonma-yon zikr qilinganligi uchun bu ikkala kalimaning ma'nosi ikki xil bo'lyapti endi. Asli bular alohida zikr qilinganda edi. Miskin deganingizda faqirni, faqir deganingizda miskinni ham tushunib ketish mumkin edi. Endi bu oyatda ikkalasi yonma-yon kelyaptimi? Ikkalasining yonma-yon kelishining orasida vav harfi bor. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. O'shatdagi vav kalimasini mug'oyara vavu deyiladi. Ya'ni o'zidan oldingidan boshqa narsa deydi. Faqir boshqa, miskin boshqa degani. Demak, faqir kim desa, bizning muxtasara buqoyada Hanafilarning lug'at istilohida faqir lahu malun dunan nisob. Moli boru, nisobga yetmagan moli bor. Shuni faqir deymiz biz. Bizning istilohda puli bor, lekin nisobga yetmagan bo'lsa, o'shani faqir deyiladi. Miskin desa, man la shay alahu. Hech narsasi bo'lmasa miskin bo'ladi. Faqir lahu malun dunan nisob. Puli bor, nisobi yo'q, nisobga yetmagan. 16 million nisobmi? 15 million puli bor odam ham faqirga kiraveradi. Miskin bo'lsa lug'atda man la shay alahu. Hech narsasi yo'q odam. Kunlik noni bor, bo'ldi, ertaga hech narsasi yo'q. Yonida ajratib qo'ygan 10 ming, 20 ming so'm puli yo'q. Shuni miskin deyiladi.
va boshqa mazhablar yoki lug'at ulamolari shu ma'noning ziddini ham aytishgan. Ya'ni miskin puli bor dunan nisob, faqir man la shay alahu deganlar ham bor. Lekin bizning hanafilarda xususan muxtasar voqoyamizda miskin degani man la shay alahu hech narsasi yo'q qaytiladi deyilgan. Faqir lahu malun dunan nisob. Moli bor, nisobga yetmagan deyilgan. Demak, faqir bilan miskin qaytaramiz. Xulosasi shu. Alohida alohida jumlalarda ishlatilsa, murodif hisoblanadi. Ya'ni sinonim so'zlar hisoblanadi. Miskin desiz faqirga, faqir desiz miskinni ma'nosiga ifoda qilaveradi. Lekin yonma-yon kelgan paytida vav mug'oyara bilan kelyapti. Innamas sadaqatu lil fuqara faqirlar uchun val masakin desa vav mug'oyara o'zidan oldingidan boshqa narsani zikr qilyapti. Ya'ni uning ma'nosi boshqa bo'lishi kerak. Deydi, o'shaning uchun faqirni ta'rif qilganda nisobga yetmagan puli bor odam deymiz. Miskin deganda umuman hech qanaqa puli yo'q odamga aytiladi. Shu vav mug'oyara to'g'risida bu adashgan toifalarning payg'ambarga ehtiyoj yo'q degan jumlasiga raddiya borligini ham keltirib o'taylik. Ayni mavzu o'rni kelganda lug'at istilohida ilm bo'lib qoladi. Vav mug'oyara vavi bor. Vavni 18 dan oshiq ma'nosi bor. Arab tilida vav bir qancha ma'nolarni ifoda qiladi. Vav qasamni ifoda qiladi, vav ma'iyatni ifoda qiladi, vav jamni ifoda qiladi, vav mug'oyarani ifoda qiladi, vav istinofiyani ifoda qiladi, boshqa-boshqa. Aqabiyani, boshqa ko'p ma'nolari bor. Shu mug'oyarani ifoda qilishligi o'sha jumlalarning siyoqiga ko'ra belgilanadi. Misol uchun, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir qancha o'rinlarda ushbu oyatni nozil qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu ati'ulloha va ati'ur-rasul degan. Ey iymon keltirganlar, Allohga itoat qilinglar va rasulga itoat qilinglar degan. Allohga itoat qilishlik bilan rasulga itoat qilishlik mug'oyarani ifoda qiladi demoqchi shu oyat kalimada. Allohga itoat qilishlik rasulga itoat qilishlikdan boshqa narsa. Boshqa manba talab qiladi degan u. U nimani ifoda qiladi? Allohga itoat qilishlik Qur'onga itoat qilishlik bilan bo'ladi. Payg'ambarga, rasulga itoat qilishlikni alohida zikr qilinishi va bilan kelishligi sunnatga itoat qilishlikka dalolat qiladi. Mana shu Qur'onda payg'ambarga itoat qilish yo'q degan da'voni qilayotgan besunnatlarga eng katta raddiyalardan biri bu ham. Maqomi kelganda, o'rni kelganda aytib ketyapmiz, chunki bularga o'z vaqtida javobini berib qo'ymasak, musulmon ummatni ixtilofga solish harakatiga tushib qolishibdi. Xo'p. Ramziddin degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Ayol kishi mashinada namoz o'qisa bo'ladimi debdilar. Ayol kishi mashinada, erkak kishi ham mashinada o'zi mashina haydamayotgan bo'lsa, o'rindiqda o'tirgan holida nafil va sunnat namozlarini o'qisa bo'ladi. Nafil va sunnat namozlarini o'qisa bo'ladi. Farz namozlariga yerga tushib o'qish imkoniyati bor, ruku sajda qilishga imkoniyati bor sharoit bo'lgandan keyin mashinada o'tirib o'qimaydi. Joiz emas. Farzlarga joiz emas. Xo'p. Koreyscha nom bilan bir birodarimiz savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum qora aka. Ramazon oyi muborak bo'lsin. Roza tutib uxladim. Ertalab uyg'onganimda mazi shahvat bilan otilib chiqqanini sezib qoldim.
mazi uyqu holatida chiqibdi, shunday paytlarda tutgan ro'zam ochilib ketadimi debdilar. Yo'q, uxlab qolgan paytingizda mazi, hatto mani chiqsa ham, ya'ni shahvat bilan siz o'zingiz bilmagan holda uyquda tushda bulg'anda deymiz, bu holatda ro'za ochilmaydi. Turasiz, g'usul qilasiz, g'usulni qilib namozlaringizni o'qiysiz, ro'zalaringizni tutib davom ettiraverasiz. Faqat mubolag'ali, burunga achisharlik darajada suv tortish, og'izni g'arg'arasini chuqur qilib g'arg'ara qilish makruh, unday qilmaslik kerak. Ro'zaga xavf bor, ochilib ketish ehtimoli bor, o'tib ketsa. Lekin ro'zangiz bu ixtilom bilan ochilmaydi. Xo'p, bu yoqdagi savollarimizdan yana bormikin? Bismillah. Mashrab Mardonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum, ustoz tupuk ro'zani ochadimi debdilar. Bugun kunduzgi suhbatlarimizda shuni aytdik. Tupuk ro'zani ochmaydi. Shuning uchun ilm o'qib o'rganib borishimiz kerak dedik va islom dinining osonlik dini ekanligini aytdik. Alloh subhanahu va taolo bizlarga qiyin ishni buyurib, biz qila olmaydigan ishni buyurib, keyin jazolamaydi bizni. Biz qila oladigan oson ishni buyuradi. Ishning oson ekanligining kaliti ilmda. Ilm o'qimagan odamlar qiynaladi. Hayotida ham qiynaladi, ibodatida ham qiynaladi. Ko'p narsada qiynaladi. Jaholat insonni qiyinchilikka olib boradi. Shuning uchun ilm o'qishlik kerak. Tupurigi ochmaydi ro'zani. Ummu Oisha profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Bir savolim bor edi. Men ayollar liboslari tikadigan atilmot ochish arafasidaman. Inshaalloh bu sohaga oid diniy masalalarni so'ramoqchi edim. Masalan, atilmotga erkak kishi kelib, shimi yoki ko'ylagini kaltalatish so'rasa, bu ishni qilishim joizmi? Ya'ni shariat ko'rsatmalaridan chiqmagan holatda uni o'lchab olish xullas erkak kishiga ham xizmat ko'rsatish joizmi? Shu masalada shariat ko'rsatmalarini bilmoqchi edim. Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Alhamdulillah ala kulli hal. Xo'p. Albatta, atilmot yuritayotgan ayol opa singil qizlarimiz bu ishni qilar ekan, erkaklarning ko'ylaklari, shimlari, bunga o'xshagan narsalarni peridelka deymiz-a biz hozirgi urfiy tilda. Kaltaytirib berish, bichimini to'g'rilab berish masalalariga albatta joiz. Feruz Toshboyev, yahdikumulloh va yuslih ba'lakum. Albatta joiz, faqat o'sha imkon qadar yolg'iz qolmaslik kerak. Shimni o'lchab olish, boshqa narsalarni shariatga muvofiq amalga oshirsangiz bo'laveradi. Ismoil Anvarov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim shundan iboratki, meni ukam nafasa qismasligi uchun salbutamon sepadi.
Lekin roza tutayotgan edi. Men roza tutgan holda bu dorini sepib bo'lmasligini bilib qoldim va bu haqida aytgan edim, u og'zini ochib yubordi. Bu yerda meni qilgan ishim to'g'ri bo'ldimi? Bu haqida aytib men og'zi ochilishiga sabab bo'lib gunohkor bo'lib qolmadimmi? Javob uchun oldindan rahmat aytdilar. Agar o'sha sepayotgan dorisi haqiqatda ochib olgan, ochadigan dori bo'lsa, ochilib bo'lgan u. Siz aytmasangiz ham ochilib bo'lgan bo'ladi. Agar u dori ochib yuborma ochishligi to'g'risida siz shubha bilan gapirgan bo'lsangiz, u dori u ro'zani ochmaydigan dori bo'ladigan bo'lsa, unda siz gunohkor bo'lasiz. Birovning ibodatiga daxl qilgan bo'lasiz. Shu tomonlarga e'tibor qaratish kerak. Xo'p, endi bizni kuzatayotgan birodarlarimizni savollariga o'tsak. Said Mahmud Rahmatullayev degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Ko'zga tomizadigan dori ro'zani ochadimi debdilar. Ko'zga tomiziladigan dori ro'zani ochmaydi. Murodil Mirzajonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Ramazon muborak bo'lsin. Savolim: inson bir yaxshi niyatni ihson sadaqa qilishlikni dilidan o'tkazsa, lekin vaqt o'tib bu narsalar xayolidan ko'tarib yoki bu narsalarni qilishlikni cho'zib yuborsa zarari yo'qmi? Oldindan rahmat debdilar. Yaxshiliklarni kechiktirmaslik to'g'risida hadis bor. Yaxshilik qalbingizga tushdimi, darrov o'shanga imkon bormi qilish kerak. Chunki kechiktirsangiz, birinchidan shaytonning vasvasasiga imkon bergan bo'lasiz. Siz yaxshilik qilishingiz kerak bo'lgan paytdagi himmat susayadi. Keyin borib imkoniyat ham yo'qolib qolishi mumkin. Misol uchun deylik, qo'pol qilib aytganda, falonchiga 100 dollar beraman dedingiz. 100 dollar 800 ming hozir, misol uchun. Ko'nglingizdan chiqqanda darrov berib olsangiz, 100 dollar pulni ihson qilasiz, 100 dollarga yarasha ixlosga yarasha savob olasiz. Lekin bir kun o'tkazib, 2 kun o'tkazib, sinangda o'zingizni. 500 ming bersa nima bo'ladi? 500 ming so'mku, so'm ko'p ko'rinadi, 100 dollar bitta ko'rinadi degan vasvas keladi qalbingizga. 300 ming urib qolmoqchisiz qilayotgan himmatingizdan, ihsoningizdan. Shuning uchun qalbda chiqqan zahoti uni qilish kerak. Imkon bor bo'lsa qilish kerak. Qisay, ya'ni savob ma'nosida, u majburiyat ma'nosida emas, savob ma'nosida. Endi majburiyat ma'nosi bor. Agar falonchidan qutulsam, falon ishdan yaxshi chiqsam, falon ishim yaxshi amalga ochsa, falon narsa qilaman deb niyat qilsangiz, u nazr bo'ladi. Nazr bo'lib, o'sha nazrni kambag'allarga berib yuborish kerak. U majburiyat bo'ladi. Murod og'a savol bergandim, javob berdingiz debdilar. Javob bermadim, endi o'qiyapman bu yoqlarni. Muhammad Yusuf Jamolov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim: xuftdan qachon qazo bo'ladi? Bomdod namozi vaqti kirguncha o'qisa bo'ladimi? Soat kechki 1-2 larda. Rahmat katta javob uchun debdilar. Xuftdan namozi bomdod kirishi bilan qazo bo'ladi. Bomdodgacha cho'zib kirishlik makruh. Xuftdan namozini kechaning 3dan 1 qismigacha kechiktirsa joiz. Undan keyin kechiktirish makruhlashib boraveradi. Undan keyin kechiktirish savobini kamaytiradi. Lekin qazo bo'lish masalasi bomdod kirish bilan qazo bo'ladi. Abdulvohid Rajabov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Burun bitib qoladigan odam burunga naftazin tomsa roza ochiladimi? Shu rozani ochilish, ochilmasligi to'g'risida
alohida bir suhbat qilgan edik. O'sha suhbatda ro'zani ochadigan narsalar deb juda ko'p narsalarni bitta-bitta sanab o'tgandik. Balki bularni ham ko'pi aytilgan, o'shalarni bir eshitish kerak. Ro'za kirishi bilan ro'zaga oid kitoblarni o'qishga ham harakat qilish kerak. Har yili ro'za kirishi bilan ro'zaga oid kitoblarni o'qib bo'yilsa, ilm mustahkamlanib boradi. Endi burunga tomiziladigan dorilar agar burundan o'tib, halqumga tushib, halqumdan o'tib ketsa, ro'zani ochadi. Buringa tomizsangiz, burunni o'zida qoladigan bo'lsa, u ro'zani ochmaydi. Umumiy qoida shu, halqumdan nima o'tsa, ro'zani ochadi. Ferus Toshbayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, savolim, biz turgan joydagi masjidlarda 2-3 qavatlar bor. Bittasida masjid, 2 qavatda jamoat 1 qavatga ko'chaga chiqib ketadi. Shuning hukmi qanday? Iqtido qiluvchiga nojoiz tomoni yo'qmi, deyaptilar. Masjidning umumiy hududi bor. O'sha hududni ichida iqtido qilsa bo'laveradi, deydi yengil olgan ulamolarimiz. Lekin safda turgan odamning oldidagi safda bo'sh joy bo'lsa, o'sha joyni to'ldirmagan odamning namozi makruh bo'ladi. O'sha tomonlarni e'tiborga olish kerak. Endi masjidning hududidan tashqariga chiqsa, unda bir saf o'rtada ulanmasa, ya'ni masjidga ulanmasa, masjidning jamoasiga ulanmasdan ko'chaga chiqib ketsa, ko'chaga chiqqandan keyin o'sha bitta araba deydi. Bitta araba o'tadigan miqdorda joy ochiq qolib ketsa, uning namozi namoz bo'lmaydi, iqtidosi iqtido bo'lmaydi. Safga qo'shilish kerak. Masjidning hududida, lekin orada ba'zi joylar qolishligi namozni namoz bo'lishiga yaraydi. Dilshod Akbarov, misvok ishlatsam roza ochiladimi debdilar? Ochilmaydi. Oybek Rahimov degan birodarimiz, ustoz, ikkinchi savolim, Hazrati Abu Bakr va Hazrati Usmon radhiyallohu anhumolarning o'g'il farzandlari haqida ham ma'lumot bering, oldindan rahmat, debdilar. Inshaalloh bu mavzularga tarix suhbatlarimizda to'xtalamiz. Sahobalarning rijol ilmlari to'g'risida bir suhbatni reja qilyapmiz, o'shanda gaplashamiz. Robiya Mansurova degan singlimiz, assalomu alaykum va rahmatulloh. Bir tanishimning qaynonasi sehr joduga mukkasidan ketgan ayol. Buni kasr boshqa oila a'zolariga ham urishi mumkinmi? Umuman tarbiyalab bo'lmayotgan ekan u ayolni. Qanday maslahat berasiz, debdilar. Musibat, bu ayolga tushuntirish kerak, to'g'ri talqin qilib ko'rsatib bildirish kerak, aqidasini to'g'rilash kerak, Allohga iymon keltirib Payg'ambar alayhissalotu vassalomni o'ziga rahbar deb bilgan musulmon odam folbinga, sehr joduga shug'ullanmaydi, bormaydi. Albatta bunday yomon ishlarning kasri uradi. Yaxshi ishlarning barakoti tekkandek, yomon ishlarning kasri uradi. Bu bor, tarixda ham bor, Qur'on Karimning oyatlarida ham bor. Kahf surasida Alloh subhanahu va taolo bu qishloqniga Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalom kirdilar. Ulardan mehmon qilishni so'rashdi. Shunda u xalq mehmon qilmadi ularni. Tashqariga chiqishgan paytda devor nurab yotgan devorni ko'rganlarida Xizr alayhissalom yenglarini shimarib, "Keling, loy qiling" deb devorni urdilar. Ba'zi rivoyatda qo'llari bilan shunaqa qilib devorni tekis qilib qo'ydilar. Shunda Musa alayhissalom va insha'ta lattaxosta alayhi ajro dedi. Agar xohlasangiz shunga pul olardiga, o'zi qornimiz och, bizga ovqat bermadi bu qishloq aholisi, devorini yangilab berdingiz, xohlasak oylik olardik bularga, deganlarida hada firoqu bayni va baynik dedilar. Bu biz ajrashishimiz deganlardan keyin shu voqeaning, hodisaning hikmatini gapirib berganda Xizr alayhi salatu vasallam aytganlarki, yatimayni fil madinati va kana abuhuma soliha degan.
va ikkita yetim bola bor bu qishloqda. O'sha devorning va ammal jidaru fakana abawahu mu'minayn fa khashi va ammal jidaru وكانت تحته كنز لهما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا degan. Oyatni siyoqi ma'nosi shu. Ikkita go'dak yetim bolalar bor va ularga meros qoldirilgan mablag' bor, kanz bor, ko'milgan tillo bor. O'sha devorni tagida. Devor nurab yiqilib ketgan, tez kunda agar buni tiklab qo'ymasa, qishloq aholisi zolim xazinani topib oladi, yetimlar moldan mahrum bo'ladi yosh bolaligida. Va Xizr alayhissalomga bu narsa bildirildi, ilhom bo'ldi va u kishi devorni yangilab qo'ydilar. To endi bu devor nuraguncha bolalar katta bo'ladi, o'zining xazinasini o'zi topadi aqli yetgan paytida. Deganda va kana abuhuma soliha kelgan o'shitdi. Chunki bolalarning ota-onalari solih insonlar bo'lgan. Ota-ona solih bo'lganligi uchun bolalarga Allohning barakoti mudom davom etyapti. Xo'p, buni mafhumu muxolifa degan qoidasi bor endi. Buning ziddi bo'ladi. Ota-ona fosiq bo'lsa, ota-ona sehrga, joduga, shunga o'xshagan narsalarga aralashaversa, buning oilaga ham, farzand zurriyatga ham ta'siri tegishi mumkin. Kasofati urishi mumkin, bundan ehtiyot bo'lish kerak va u ayolga tushuntirish kerak, u tushunadigan sherigini topib, dugonasini topib, o'shani olib borib tushuntirtirish kerak. Arqam radhiyallohu anhu haqlarida so'rayaptilar, inshaalloh bularga ham suhbatlarimizda davom ettiramiz. Assalomu alaykum ustoz, namozda esnash kelsa qo'l bilan to'sish kerakmi yoki buni namozga zarar bormi debdilar. Esnash kelgan paytida avvalo esnamaslikka harakat qilish kerak, chunki esnash dangasalik alomati va shaytondan degan ifoda bor. Aksa urush Alloh subhanahu va taolodan, Rahmondan yaxshilik, aksa urushda fazilat bor. Esnash salbiy sifat. Imkon qadar to'xtatishga harakat qilish kerak. Imkon qadar. Imkon topolmasa, esnasa, ovoz chiqarmasdan qo'li bilan berkitib esnash kerak. Namozga ta'siri yo'q. Abu Zayd degan birodarimiz: "Domla, qo'yliq most tagida fohishalar ko'payib ketdi. 10 yildan beri yo'qotib bo'lmayapti. Nima qilsa bo'ladi?" va bu fohishalarning ko'payishiga nima sabab debdilar. Bu juda katta musibat bo'lyapti. Musibat ustiga musibat, buni ilojini qilish kerak qonuniy yo'l bilan. Samasud yo'q islom shariatida, borib ushlab olib uni jazolash siz bilan bizni ishimiz emas. Shuni o'sha mutasaddilarga, kerakli tashkilotlarga aytib bo'lsa ham, yozib bo'lsa ham, o'sha joyga kamera qo'yib bo'lsa ham, bu ishni oldini olgan odamlarga Alloh subhanahu va taolo ajr beradi. Fisqning, fasodning, fahshning oldini olishlik juda katta ajrlardan. Bunga harakat qilinish kerak, urinish kerak. Ko'payib ketayotganligi bor gap. Ruhiy tarbiya, ekranlarda bo'layotgan buzuq tushunchalar, hatto multfilmlarga kirib ketayotgan subliminal ishoralar, bular hammasi tarbiyalarga ta'sir qilyapti, ruhiyatlarga ta'sir qilyapti. Ayollarni tarbiyasi muhim. Zino fahsh ishining davofiyasi, ya'ni tortuvchisi, jolibi ayollar bo'ladi. İlk qadam, ilk sabab ayollardan bo'ladi. Dalili Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo zinokorlar haqida zikr qilganda birinchi bo'lib zoniya ayollarni zikr qilgan. Az-zaniyatu va zani kelgan. Zinokor ayollar, ayol va zinokor erkak deb kelgan. Demak, birinchi ayoldan boshlanadi. Nimaga ayolning
tushunchalari hissiyot bilan yo'g'rilgan. Hissiyot ko'p ayol kishida. Ayol hissiyotga berilgandan keyin uni juda ko'p narsalarga bemalol bo'lib qoladi. Chiroyli gapirsa, yumshoq gapirsa, unga imkon bersa, holat shunga olib ketsa, boshlaydi o'zini hayotini shikoyatidan, o'zini holatini zaifligidan boshlaydi va bundan foydalanmoqchi bo'lgan erkaklar keyin unga keyin qadam tashlasa, o'rtada buzuqlik boshlanadi. Alloh subhanahu va taolo asrasin. Lekin Qur'oni Karimda o'g'rilar haqida kelgan oyatda erkak o'g'rini birinchi zikr qilgan. As-sariqu was-sariqatu kelgan Qur'onda. O'g'ri erkak va o'g'ri ayol deb kelgan. Chunki o'g'rilik avvalo erkakdan boshlanadi. Erkaklar ko'proq o'g'rilik qiladi. Ayollarda ham o'g'ri bor, lekin ikkinchi planda turibdi Qur'on oyatida. Zino masalasida, fahsh masalasida ayollar birinchi planda turadi. Ayolning birinchi planda turishligi shu zaifaligidan, uni tarbiya qiladigan erkak bo'lmasa juda qiyin masala. Qiyin masala. Keyin fohishalikka o'rgansa ayol kishi, fohishalikka o'rgansa juda qiyin bo'ladi. Uni o'sha fohishalik botqog'idan chiqib ketishligi butun boshli jamiyatning vazifasi o'zi asli. Unga tushurmaslik ham jamiyatning vazifasi edi, lekin jamiyatdan sug'urilib chiqib, erkaklarning nazoratdan qochib chiqib, kechqurun soat 2 da balkondan oshib tushib begona erkaklar bilan gastinisalarga borib kelayotgan xotinlar endi u botqoqdan chiqishlik uchun butun boshli jamiyatning nazoratiga kirish kerak. Nazoratga kirmasa ular to'xtamaydi. Menga bir tanishim gapirib qoldi. U tanishimni bir ayoli bor ekan, yashab yurgan, yaxshi taqvodor bo'lib, oldida ro'mol o'rab, namoz o'qib, ibodat qilib, roza tutib, mana shunaqa qilib yurgan. Yurganda keyin homilador bo'lgan, bitta farzand ko'rish arafasida u o'zining o'sha unga nikohlanib tekkan ayolni begona erkaklar bilan ushlab olgan. Va uni fohishaligini u shaxsiy suhbatlarda tan olgan, haqiqatda shunaqa begona erkaklar bilan yurganligini bo'yniga olgan va uni talog'ini berib yuborgan, bolani tuqib, bolani boshqa odamning nomiga olib ketgan va o'sha fohishalik qilganligini bo'yniga olgan ayol Ramazonning ilk kunlarida mandan o'tgan bo'lsa kechirasiz deb u o'rtog'imga SMS jo'natgan. O'sha mandan so'rayapti. Kechirsam bo'ladimi deb. Albatta astoydil tavba qilsa kechirsa bo'ladi. Endi u boshqa erga tegdim degan u ermas u bilan yurgan odam bu o'rtog'im aytishi bo'yicha bir so'tak o'sha bilan yuribdi endi. Menimcha uni ham aldab yuradigan odam bu o'rtog'im aytishi bo'yicha. Uni ham uxlatadi u ana u shunaqangi bir shayton sifat ayol ekan. Ramazonning ilk kunlarida o'rtog'imni yana verebovka qilish uchun SMS yozgan. Meni kechiring, uzr mendan o'tgan bo'lsa, Ramazondan foydalanmoqchi. Agar samimiy bo'lsa, tavbasi yaxshi dedim. Samimiy emas deyapti. Samimiy bo'lmasa, fohishaning kechirim so'rashi yangi o'ynash topguncha dedim. Uni post qilib ham qo'ydim. U men qo'yayotgan postlar har doim ham meni to'qib chiqargan narsam bo'lmaydi. Hayotiy narsalarni qo'yaman. O'sha hayotiy javob u. Fohishaning kechirasiz deyishi nimadir maqsadda bo'ladi. Bu nima demoqchiman buni? Fohisha jamiyatning nazoratiga tushmasa ekan, uni o'nglanish qiyin. O'nglanishi qiyin uni. U mana shu strukturaga, shu jamiyatda shunaqangi buzuq ishlarni qilishlikka mutaxassislashib ketadi. Taxassus bo'lib ketadi. U boshqa odam qila olmaydigan ishlarni qila oladi u. Bir davrni o'zida 4-ta 5-ta odamni kalaka qilib aylantirib, unisiga sen erimsan, bunisiga bolam sandan, unisiga seni yaxshi ko'raman, bunisiga sensiz o'zimni o'ldiraman, poyizga tashlayman deya oladi. Shuni epla oladi 1 yilgacha. Bu yomon bu. Bu oqibati yomon buni. Demak, bu sabablari ham bundan ham ko'p. Kinolar ishlanyapti. Shu
Gollywood kinolarini %100 fohishalarni muhabbat qilib ko'rsatishga yo'naltirilgan. Fohishalik muhabbat, o'g'irlik qahramonlik, odam o'ldirish bu jasorat deb ko'rsatiladi. Tamomiyla fohish buzuq narsalar qahramonlik qilib ko'rsatiladi. Mana shu narsalar ham o'sha sabablardan biri fohishalikni tarqalishiga. Nima qilishimiz kerak? Jamiyat sifatida harakat qilishimiz kerak. Buni oldini olishimiz kerak. Oqibati yaxshilikka olib bormaydi. Nasllar buzilib ketadi. Zino, zino qiladigan, zinoda yuradigan fohishalar o'g'irlikdan tap tortmaydigan odamlar. Bir ayol fohisha bo'lsa, misol uchun fohishalik qiladigan odam bo'lsa, uni o'g'ri ham deyavering, o'g'irlik qiladi. Haliga aytgan o'rtog'im guvohlik berishi, haliga men fohishaman deb fohishaligini tan olib ketgan xotin buni qancha pulini o'g'irlagan. O'g'ri bo'laveradi u. Va fohishalikning, fahshning orqasidan qatl, odam o'ldirish yuzaga kelib chiqadi. İlk fohishalikdan bola bo'lib qolsa, qutulish uchun abortga boradi. Bolani o'ldiradi. Va fohishalik oqibatidan qo'lga tushib qolganda odamlar o'rtasida bir-birini o'ldirish yuzaga keladi. Qur'oni Karim mana shu mo'jizani ko'rsatgan oyat kalimada axloqlarning bir-biriga simmetriyasini, bir-biriga bog'liqligini ifoda qilgan. Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va la yaqtuluna an-nafsa allati harramallohu illa bil haqq va la yaznun degan. Nohaq odam o'ldirmaydigan va zino qilmaydigan bandalarni maqtagan, yonma-yon zikr qilgan. Nohaq odam o'ldirish zino bilan yonma-yon. Doim birga yuradi bu. Zino qilib yuradigan odamlarda nohaq odam o'ldirishlikka doim imkoniyat bo'ladi. Ya'ni shu sharoitda ichidagi odamlar qatlga yaqin yurishadi. Yo uni o'zini o'ldirib ketishadi. Xor qilib bir joyda zino qilib borsa kimga boradi? Notanish odamga boradi. U ertaga bu ish chiqmasligini bilish uchun boshiga bir narsa bilan urib o'ldirib ketadi. Juda ko'p zinokorlar oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. O'ladi. Fojiali o'lim topadi. Qur'oni Karim shuni ifoda qilib, "Va la yaqtuluna an-nafsa allati harramallohu illa bil haqq va la yaznun" degan. Bularni tushuntirish kerak. Dunyo hali hayot maydonida ekan, g'ofil qolmaslik kerak, ya'ni bu mavzularda ha umr borki hali bemalolki deb o'ylamaslik kerak. Insonlar umrning qisqaligini qachon biladi degan savolga eng falsafiy mantiqiy javob insonlar umrning qisqa ekanligini o'lganda bilishadi. Mana hozir kuzatib turibsizlar meni, men sizlarni qarab turibman. O'lmaydigandek o'turibmiz biz. Bu yog'ida hali ancha bor deb o'ylayapmiz hammamiz. Yo'q. Qancha borligini hech kim bilmaydi. Ertaga tongni kim ko'radi, vallohu alam. Bugun kechga kim yetib boradi, vallohu alam, uni hech kim bilmaydi. Qisqa umr ya'ni. Qisqaligiga ishonib qo'yavering, qisqa umrimiz. O'sha yomon ishlarni qilib yurgan, zino qilib yurgan erkaklar, birovning haqqini yeb yurgan erkaklar, ayollar, zino qilib fohishalik qilib yurgan ayollar ko'zlarini ochish kerak. Umr qisqa. Oxirat aniq bor. Javobgarlik og'ir. Tezda tavba qilish kerak. Hali o'lmadimi, tavba qilish kerak. Tavba xalqumga jon kegunga qadar Alloh taolo qabul qilaman degan. Buni tushuntirishimiz kerak. Jamiyat o'laroq bularni muolajasiga kirishimiz kerak. Xo'p, savollar biroz kengroq mavzularda savollar bo'pti. Nigora Abdurahmonova degan singlimi savol beribdilar. Siz qaysi masjidda imomlik qilasiz debdilar. Imomlik qilmayman. Islom sivilizatsiya markazida katta ilmiy xodim bo'lib ishlayapmiz. Qo'l yozmalar
bo'limida qo'l yozmalar o'qib, ularni kartotekasini chiqarib, qaysi mavzudaligi haqida mutaxassislik bilan ishlayapmiz. Kimni uyda qo'l yozmalar bo'lsa, olib kelsin bizga. Tashkilotimiz qo'l yozmalarini sotib olish, ularni yaxshi manba bo'lsa, shakllantirish, qayta o'rganib chiqish bilan shug'ullanyapti. Reklama ham qo'shib ketay. Burunga naftazin solmay, spres dorini sepsa bo'ladi-ku, shu tomoqqa ketmaydi debdilar Murod og'a. O'sha tomoqqa ketmasa ochmaydi. Jahongir Saliyev degan birodarimiz: "Assalomu alaykum ustoz, ko'p xotinlilikning jamiyatga foydasi haqida ham ma'ruza qilsangiz, iltimos. Bu suhbatingizni tinglab, bu narsani aslida ko'p axloqsizlarning oldini olish yo'li ekanligini insonlar anglab yetsin, rahmat" debdilar. To'g'ri aytdingiz, bu haqida suhbat bir qilgan edim. Jonli muloqotimda rekord bo'lgan o'sha kuni 300 ga yaqin odam bir vaqtning o'zida kuzatgan. U suhbatni qilgan edik, keyin nimadir bo'ldi, u suhbat o'chib ketdi, nimadir bo'ldi. Endi balki shuni qilarmiz. To'g'ri aytdingiz, jamiyatdagi shu fahsh ishlarining oldini olishligiga juda katta foydasi bor aslida. Lekin fahshni olaman deb erkakning boshiga ko'p tashvish yog'dirayotganlar ham bor. Ayol mavzusi nozik mavzu. Ayollar Alloh subhanahu va taoloning ne'matlari erkaklarga. Agar uni ne'mat sifatida qadriga yetib, boshingizga ko'tarib, imkon qadar to'g'ri ma'noda taqvo yo'lida boshqarib olib bormasangiz, boshingizga balo bo'lish ehtimoli ham yo'q emas. To'g'ri, ular haqida suhbatlashamiz inshaalloh. Dostonbek To'ychiyev degan birodarimiz: "Ustoz, namoz o'qib bo'lgandan odamlar bir-birlariga tashqariga chiqib yana salom berishlari kerakmi?" debdilar. Kerak ma'nosi emas, sunnat ma'nosi bor. Alohida yig'ilib bir-birlar bilan qo'l berib so'rashligi shakli bo'lmasa-da, lekin salom berish, salomlashish mavzusi bor. Shofiiy mazhabida Imom Navoiy, Imom Muslimning sharhida shu salomlashish bobida keltirganlar, namozdan chiqqandan keyin salomlashish borligiga shu Imom Navoiy fatvolarida gapirganlar, hadis sharhlarida. Umumiy ma'nodagi salomlashishga doir bo'laveradi deganlar. Oy poshsha degan profildan savol beryaptilar: "Ustoz, biz chevarlik qilamiz va mijozlar aytganiday qilib tikib beramiz va haqqimizni olamiz. Lekin oradan vaqt o'tgach libos katta yoki kichkina bo'lib qolsa, to'g'rilatgani olib kelishadi. Shu ish uchun alohida pul olishimiz joizmi?" debdilar. Albatta joiz, chunki vaqt o'tgandan keyin u yangi ish bo'ladi. Yangi ish bo'lgandan keyin uni kichkina aytirib berish yoki katta aytirib nimadir qo'shib berish, yamog'ini tikib berish, bunga o'xshagan narsalarga alohida haq olsa bo'ladi. Amirxon degan birodarimiz: "Assalomu alaykum. Qarzdorga zakot berilsa, u shu zakotni qaytarib berib qarzini uzsa bo'ladimi?" debdilar. Albatta bo'ladi. Insofli qarzdor bo'ladi o'sha. Qarzini bergani yaxshi. Lekin mana senga zakotim, qarzingga shuni to'laysan, hozir berishdan oldin kelishib olaylik deb bo'lmaydi. Zakotni berish kerak. Bergandan keyin biroz u zakotni qo'liga olib pul o'ziniki ekanligini his qilgandan keyin endi qarzingni ber deb so'rash mumkin. U zakotni olgan odam qarzini ado qilsa bo'laveradi. Abbosbek Po'latov degan birodarimiz: "Domla, go'shtdan chiqadigan seli najasmi? Kiyimga tekkan bo'lsa namoz o'qisa bo'ladimi?" debdilar. Bismillahi Allohu Akbar bilan so'yilgan bo'lsa,
go'sht halol va undan chiqadigan sel ham halol bo'ladi. O'sha bo'g'izga tortilgandagi chiqib ketgan qon harom. Undan keyin qolgan qon ham pok hisoblanaveradi. Murat Madraimov savol. Ikkita mashinasi bor, uy bor, faqat nisobga yetadigan mablag'i yo'q. Shunga zakot bersa bo'ladimi debdilar. Ikkita mashina, agar sotadigan mashina bo'lsa, savdo turida savdo moliga tegishli mashina bo'lsa, uni narxini chiqarib zakot nisobidan oshsa zakot beriladi. Lekin u minib yurgan, o'zini ehtiyojlari uchun minib yurgan mashina bo'lsa, sotish niyati bo'lmasa uni unda unga zakot bermaydi. Xo'p. Izzatullaxon G'afurov. Meni savolim kakfisida qolib ketdi deyaptilar. Sizni savolingizda qattiq qolib ketdi ekan. Hozir. Shu sizni savolingizni o'qib suhbat to'xtatamiz bo'lmasa, hozir qidirib topaychi. Yoki tashlab yuboring oxiriga. Izzatullo G'afurov, sizni kutib turamiz, tashang hozirgina. Hakim Usmonov, qarzdor odam avval qarzini berish joizmi yoki zakotinimi debdilar. Zakotni o'sha qarzlarni chiqarib olgandan keyin hisoblaydi. Qarzlarni ado qilib yoki qarzlarni narxini chiqaradi, o'zini mablag'idan ajratadi. Qolgan pul nisobga yetsa, o'shanda o'shanga zakotni beradi. Kimniki qolib ketdi, meniki qolib ketdi deb hamma yozyapti. Biroz charchadik shekilli. Akmal Umarov birodarimiz musofir yurtimiz duo qiling deyaptilar. Duo qilamiz. Xo'p, Izzatullaxon G'afurov birodarim tashlang savolingizni. Siznikini o'qib tugatamiz. Charchab qopman biroz. Kalimalar og'zimdan tushib ketyapti. Izzatullaxon G'afurov. Tashlamadingiz-ku. Ko'rinmayaptimi tashlaganingiz? Keyingi suhbat qachon debdilar? Qaraymiz. Xo'p, Izzatullaxon G'afurov shayx muridini robita qiladi deb yozilibdi Naqshbandiy kitobida. Qanaqa tushunamiz debdilar. O'sha kitobni o'qing, davomida bor. Aytganlar o'sha yerda. Abdurahmon degan arendadagi odam keldilar. Domla, nega besunnatsiz? Saqol qo'ymaysiz? Yo saqol vikobligini vojib demoqchi, bilmaysizmi debdilar. Bu kishi endi shunaqa savol berishlari kerak edi o'zi. Soqolni ko'rmayapsizmi? Soqol. Bu soqol emasmi siz ko'rayotgan? Menimcha ko'z biroz shilimshiq bosgan shekilli ko'zingizni. O'sha Abdulla Zuparni eshitaversangiz shunaqa bo'ladi. Javob berdik mana endi siz yuzingizni oching endi. Yuzingizni ko'raylik endi. Erkakmisiz, ayolmisiz? Bizdan bir ko'rib qo'yaylik sizni. Savol berdim, qotirdimni qochib ketadigan deb o'ylayapsizmi? Abdurahmon, erkak kishimisiz, ayol kishimisiz? Yuzingizni ko'rsating. Bunaqa savol berishdan oldin demoqchiman-da.
Qızıl elma. Kafir hakimiyet astıda zulüm kureyatken Müslümanlar için en küçük dualardan tavsiye kıl sengiz dediler. Hop. Allahümme kfinihim bime şi'te. Degen dua var. Bu duanı Ashabul Uhdud hadisesi de uşa vali bala dua kigen zalimlerge karşı okuladı bu ham. Allahümme kfinihim bime şi'te. E parvardigara uzun haklagenin deyik ularge kifaya kigen. Degen dua. Allahümme inna nec'aluke fi nuhurihim ve na'udu bike min şururihim. Bu yam uşa kafirlerge zalimlerge okuladigen dua. Allahümme izâ erâde bi kavmin fitneten ve ce'alna gayrı meftunin. Bu yam şunaka dualardan, kafirlerinin zulmüden fitnelenmeslik için okuladigen dua. Bunun okşagan dualar köp. Sherzod Azadov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Men Koreyada ishlayman. Bu yerdagi mol go'shtini, tovuq go'shtini yeyish masalasini aytsangiz. Qanaqa aytaman bu masalani? Tovuq go'shti, mol go'shti bismillahi Allohu akbar bilan so'yilgan bo'lsa joiz. U bismillahi Allohu akbar bilan so'yilmagan bo'lsa, tok bilan o'ldirilgan bo'lsa, apparatda so'yilgan bo'lsa nojoiz. Bekzat Saidbek degan birodarimiz. Ustoz ayollar yuzini to'sib yurishi shariat hukmida qanday debdilar? Taqvo yuzasidan fitna bo'lmaydigan o'rinlarda albatta yaxshi. Fatvo yuzasidan yuz, qo'l, oyoq o'sha oshiqdan pastda ochiq bo'lishligi joiz. Robita nima degani o'zi? Shunisini tushunmayapman. Robita bog'lanish degani o'zi. Robita bog'lanish degani. Adham Kasimov, men ayolimdan namoz o'qishini talab qilsam bo'ladimi? Zo'rlashga kirib qolmaydimi deyaptilar. Talab qilsangiz bo'ladi, zo'rlab urib anaqa qilmaslik kerak, lekin sharoit qilib berish kerak. Albatta namoz o'qishlikni talab qilishlikka haqqingiz bor sizga ayolingiz. Birodarlar, shu joyda to'xtatamiz. Inshaalloh keyingi keyingi suhbatlarimizda yana inshaalloh bir jiddiyroq mavzularni olib gaplashamiz. Bugun ba'zi fitnachilarning asl basharalarini ochadigan post qo'ydim. Birodarlar, biz eshitayotgan birodarlar, inshaalloh savob umidida shu botiliga qarshi islom ummatining ichida fisqi fasod tarqatayotgan fosid fosiqlarga qarshi birdan bo'laylik. Bitta musht bo'laylik, bitta jasad bo'laylik. İlacı bo'lsa şu postni tarqatib hamma musulmonlarga bildiraylik. Qani shular haqparvarmiz, adolatparvarmiz deb qichqirayotgan bu ko'ppaklar islom ummatining ichidagi asl razolatda odamlar ekanligini ko'pchilikka bildiraylik. Yoshlar ko'p, dinni yangi o'rganaman deb turib harakat qilayotganlar, o'shalar bularning ta'siriga tushib qolmasligi kerak. Tanqid shirin ko'rinib, tanqidchiman deb hamma yoni rasvosini chiqarib yurgan odamlarni bildirishimiz kerak, ogohlantirishimiz kerak. Shu mavzuda ko'maklashaylik bir-birimizga. Alloh subhanahu va taolo imomlarimizni, ahli ilmlarimizni, ziyolilarimizni o'zi birdam qilsin. Ummat orasidagi bu johil nifoq bilan kufrni farqiga bormaydigan bu fasodchilarni Alloh subhanahu va taolo o'zi bilim muomalasini qilsin. Hazrat Ali radhiyallohu anhu aytgandilar: Johil jim turganda edi, ummat ixtilofga tushmasdi deganlar. Mana shular jim turmaganligi uchun shunaqangi musulmonlarning orasidagi ozgina madaniy ixtilofning orasiga shunaqangi o'tni tashayotganlari uchun ummat bu janjaldan to'xtamayapti. Ularning atrofida shu gaplariga layk bosayotgan, kulgi bosayotganlar iymonlariga zarar tegib qolishdan xavotir qilsinlar. Bizni eshitayotganlarning 98% birodarlarimiz, do'stlarimiz, samimiy birodarlarimiz deb bilamiz. 1%, 2% bu Abdurahmon singlimizga o'xshagan, Abdurahmon nomini qo'yib olib, kirib fitna qiladigan bo'ladi. Ular
ge bu suhbatlarimizda ta'sir bo'lsa, inshaalloh yaxshi birodarimiz deyveramiz. Lekin ta'sir bo'lmasa, shularni biz ogohlantirishimiz kerak. Duo so'ragan safarda yurgan birodarlarimiz Allohning panohida bo'linglar. Sizlar ham duoda bizlarni eslanglar. Ramazon oyidagi qilinayotgan duolardan barchamiz barakotdan umidvormiz. Alloh subhanahu va taolo qilayotgan ibodatlarimizni qabul qilsin. Qadr kechalarini topishimizda o'zi madadkor bo'lsin va duolarimizda barcha mazlum musulmonlarga Alloh subhanahu va taoloning najotini so'rash esimizdan chiqmasin. Quddusimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi ozod qilsin. Barcha musulmon o'lkalarni mustamlakachilik asoratidan, iqtisodiy bo'lsin, siyosiy asoratlardan Alloh taolo o'zi asrasin. Zolimlarga o'zi Haq subhanahu va taolo kifoya qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.